السلام عليكم ورحمة الله مسلم مرد على رم لا إله إلا الله محمد رسول الله ارتجا جمعة كنا جمعة كنا وبس بايرام كنا مس والحمد لله والسيد الأيام كنا كيلر منا شو كنا بيغمبر مس محمد صلى الله عليه وسلم للصلوات لا ريتيل أجر كم صلوات أيتها farishtalar yetkazirar ekan. Va yana bitta hadislar bor payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda. Agar kim menga bir marta salovat aytsa, Alloh taolo o'sha salovat aytganga 10 marta javob berar ekan. Subhanaka ya robbi. Kela musulmon birodarlarim, juma kuni hech kim bir-birini xafa qilmasin. Ota-onalaringni borib ko'ringlar va kasallarni va qarindoshlarni va farzandlarimizga salovat aytishni o'rgataylik. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Alhamdulillah. La ilaha illalloh. Juma kuni Alloh taolo bizga jon berdi. Va juma kuni Alloh taolo ruhimizni oldi. Va juma kuni subhanalloh. Sayyidil ayyam bu bizda bayram kunimiz. Doim xursand bo'lib yuringlar. Xos sizlarga Makka shahridan, Masjidil Haramdan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh.